Mamlakatimiz prezidenti Shavkat Mirziyoyev e'tirof etganidek, hech shubha yo'qki, Sharof Rashidov nomini o'zbek xalqining tarixidan, hayotidan ayri tasavvur qilib bo'lmaydi. Sharof Rashidov o'z xalqiga va vataniga fidoi farzand edi. Haqiqatan ham Sharof Rashidov respublikamizni juda murakkab va og'ir yillarda boshqarib, yurtimiz taraqqiyoti yo'lida fidokorona xizmat qilgan. U atoqli davlat arbobi bo'lish bilan birga, taniqli yozuvchi sifatida ijtimoiy ijodiy faoliyati bilan milliy adabiyotimiz va madaniyatimiz rivojiga ulkan hissa qo'shgan. Mamlakatimiz prezidenti Shavkat Mirziyoyevning 2016 yil 18 noyabrda Jizzax viloyatida saylovchilar bilan o'tkazgan uchrashuvida Sharof Rashidov nomini ulug'lash bilan bog'liq amaliy tashabbuslari butun xalqimizning qalbidagi gap bo'ldi. 2017 yil 27 mart kuni atoqli davlat arbobi va yozuvchi Sharof Rashidovning 100 yilligini nishonlash to'g'risidagi prezidentimiz qarori e'lon qilindi. Unga muvofiq bu borada juda katta hajmdagi amaliy ishlarga kirishildi. Oradan qisqa fursat o'tib, davlatimiz rahbarining Jizzax viloyatiga navbatdagi tashrifi chog'ida Sharof Rashidovning nomini abadiylashtirishga qaratilgan ezgu tashabbusning amaliy jihatlari bo'yicha aniq xulosaga kelindi. Prezident Shavkat Mirziyoyev viloyat markazidagi xiyobonda Sharof Rashidov haykalini o'rnatish, bu yerda uning porloq siymosiga munosib obod maskanni barpo etish loyihasi borasida aniq taklif va tavsiyalarini berdi. Davlatimiz rahbari shuningdek ushbu hududda Jizzaxning yana bir zabardast ijodkor farzandi, vatan, muhabbat, sadoqat kuychisi Hamid Olimjon hamda uning rafiqasi Zulfiya xonim xiyobonlarini ham barpo etish g'oyasini ilgari surdi. Jizzax shahri markazidagi xiyobonda Sharof Rashidovning haykali hamda bu yerni obodonlashtirish va kompleks me'moriy yechimga ega bo'lgan majmua loyihasi prezidentimiz huzurida bir necha bor muhokama etilgan edi. Xalq qahramonlari tarixiy zarur vaqtda, makonda tug'iladi va o'z salohiyatini yurt istiqboli uchun safarbar qiladi. Millat fenomeni maqomiga sazovor bo'lgan tarixiy siymo Sharof Rashidov ana shunday inson edi. Uning samimiy va ulug'vor siymosi aks etgan muhtasham haykal va go'zal xiyobon xayrli tashabbus natijasidir. Xalqimiz hayotidagi ushbu muhim voqea munosabati bilan Jizzax zaminiga xorijlik mehmonlar, yurtimiz keng jamoatchiligi, shoir va yozuvchilar, hukumat, parlament a'zolari va yoshlardan iborat 2000 dan ziyod ishtirokchi tashrif buyurdi. Jizzax shahri markazida ishtirokchilar uchun dasturxon yozilib, o'tganlar xotirasi yodga olindi hamda Qur'on tilovat qilindi. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة أرحم الراحمين آمين الله أكبر Milliy an'analarimizga muvofiq elga osh tortildi. Shundan so'ng atoqli davlat arbobi va yozuvchi Sharof Rashidovning 100 yilligi munosabati bilan shahar markazida bunyod etilgan muhtasham haykal va go'zal xiyobonning tantanali ochilish marosimi o'tkazildi. Unda prezident Shavkat Mirziyoyev ishtirok etdi va xalqimiz qalbidan chuqur o'rin olgan bu ulug' insonning siyosiy, ijtimoiy faoliyatiga keng to'xtalib o'tdi. So'z O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyevga. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Muhtaram mehmonlar, qadrli Jizzax ahli. Bugun barchamiz Jonajon vatanimiz hayotidagi ulkan voqea munosabati bilan qadimiy va navqiron Jizzax shahrida to'planib turibmiz. Shu kunlarda o'zbek xalqining buyuk farzandi, atoqli davlat arbobi, taniqli yozuvchi va benazir inson Sharof Rashidov tavalludining 100 yilligi mamlakatimizda keng nishonlanmoqda. Ko'p millatli xalqimiz bu ulug' insonning aziz nomini yod etib,
uning o'lmas xotirasiga chuqur hurmat va ehtirom bajo keltirmoqda. Sharof Rashidov o'zining noyob aql zakovati, boy bilim va tajribasi, mehnat sevarligi va kamtarligi, yuksak insoniy fazilatlari bilan nafaqat O'zbekistonda, balki uzoq yaqin o'lkalarda ham katta obro' e'tibor qozongan edi. Bu ulug' inson sobiq mustabid tuzum davrida turli ta'ziq va sinovlarga bardosh berib, xalqimiz va millatimizga sadoqat bilan halol va fidokorona xizmat qildi. Umrining so'nggi daqiqalarida ham dalaga borib, zahmatkash o'zbek dehqonlari orasida bo'lganini barchamiz yaxshi bilamiz. Sharof Rashidov oddiy xalq orasidan chiqqan haqiqiy yurtparvar rahbar edi. U kishi bir umr o'zi kabi sodda va kamtarin odamlarga yelkadosh bo'lib, ularning dardi tashvishlari bilan yashadi. Ularga xizmat qilishni o'z hayotining ma'no mazmuni deb bildi. Har qanday murakkab sharoitda ham xalqimiz manfaatini o'ylab amalga oshirgan ana shunday savobli ishlarni el yurtimiz hech qachon unutmaydi. Ming afsus. Hayot bu insonga shunday murakkab qismatni ravo ko'rdiki, u yuragidagi barcha orzu umidlarini ro'yobga chiqarish, o'z mehnatining hosilidan to'la bahramand bo'lish imkoniga ega bo'lmadi. Aksincha, mustabid tuzum o'ziga sadoqat bilan xizmat qilgan shunday ulug' insonni oxir-oqibatda turli to'xmat va malomatlarga duchor qildi. Sharof Rashidov vafot etishi bilan uning xotirasini xo'rlab, qabrini ko'chirdilar. Oila a'zolari, qarindosh urug'larini, do'stlari va shogirdlarini quvg'in qildilar. Paxta ishi, o'zbek ishi, Rashidovchilik degan bo'xton gaplar bilan u kishining aziz nomini butun xalqimizni yomon otliq qildilar. Faqatgina mustaqillik davriga kelib birinchi prezidentimiz Islom Abdug'aniyevich Karimov tomonidan tarixiy adolat tiklandi. Sharof Rashidovning pok nomi oqlandi va 75 yillik tavallud sanasi yurtimizda keng nishonlandi. Biz bugun yaqin tariximizda bo'lgan ana shunday ayanchli voqealarni eslar ekanmiz. Mustaqilligimizning qadr qiymatini yanada teran anglab yetishimiz, uni har qanday yovuz kuchlardan himoya qilishga doimo tayyor turishimiz shart. Sharof Rashidov respublika rahbari sifatida zimmasidagi ulkan vazifalarga qaramasdan o'zi butun borlig'i bilan sevgan adabiyotga hamisha sodiq qoldi. U o'zining betakror iste'dodi bilan ezgu qadriyatlarini tarannum etgan roman va qissalar, she'r va dostonlar yaratdi. Rus tilini mukammal egallagan, bu tilda badiiy asarlar yozish salohiyati ega bo'lgan bu ulkan adib aynan o'zbek tilida ijod qildi. Tasavvur qilinglar, o'sha paytda bu qahramonlik bo'lgan. Nima aytsangiz, tilimizni tarannum qilish, mustabid tizimda o'zbek tilida yozish hammada ham yurak bo'lmagan, bu haqiqat. Shu tariqa o'sha paytida murakkab ideologik ta'ziqlarga qaramasdan milliy adabiyotimiz, avvalambor ona tilimiz rivojiga qo'shgan katta hissasi har tomonlama ibratga munosibdir. Sharof Rashidovning Ikki dil dostoni degan go'zal asarini hammamiz sevib o'qiganmiz. Mening nazarimda chinakam sevgi va sadoqat dostoni bo'lmuş. Bu asarda Sharof aka va u kishining mehribon rafiqasi, oqila va munis o'zbek ayoli
Xursanoy opaning ibratlik hayoti va taqdiri mujassam bo'lganidek tuyuladi. Haqiqatan ham bu matonatli ayol umr bo'yi Sharof Rashidov bilan ham nafas bo'lib, hayotining barcha sinovlariga bardosh berib, eng og'ir damlarda ham umr yo'ldoshiga sodiq bo'lib yashadi. Bunday bebaho fazilatlari bilan bu mushtipar opamiz xalqimiz o'rtasida chinakam vafo va sadoqat timsoliga aynaldi. Shu o'rinda yana bir masalaga alohida to'xtalib o'tishni o'rinli deb o'ylayman. Sharof aka va Xursan opaning bergan ta'lim va tarbiyasi shaxsiy namunasi tufayli ularning oilasi, farzandlari o'z ota-onalariga munosib bo'lib, el yurtga fidoiligi bilan bu qutlug' xonadon nomini doimo pok saqlab kelmoqdalar. Bunday hissatlar ko'p millatli xalqimiz, yurtimizdagi barcha oilalar uchun har tomonlama o'rnak va ibratga loyiq bo'lgan ma'naviy hodisadir. Дорогие соотечественники, уважаемые гости, сегодня мы, отдавая дань памяти великому сыну узбекского народа Шарафу Рашидовичу Рашидову, вновь убеждаемся в том, что его имя и жизнь неотделимы от истории нашей Родины и его многонационального народа. В непростом и вместе с тем славном жизненном пути Шарафа Рашидова ярко отразилась судьба узбекского народа в 20 веке. Когда началась Великая Отечественная война, он в первых рядах ушел на фронт и в сражениях с врагом проявил настоящее мужество и героизм. После тяжелого ранения вернулся в Узбекистан и работал на разных должностях, не жалея сил и энергии. Шараф Рашидов возглавлял Узбекистан в очень сложное время, почти четверть века. Под его руководством республика достигла больших успехов в экономическом развитии, науке, образовании и здравоохранении, культуре и искусстве. Были освоены тысячи гектаров безжизненных земель. На карте Узбекистана появились новые города и села. Были построены сотни крупных предприятий, расцвели сады. После разрушительного землетрясения 1966 года в короткий срок был заложен прочный фундамент современного Ташкента. Своим высоким потенциалом, энциклопедическим знаниями, богатым опытом организатора и руководителя, а также личными благородными и нравственными качествами Шараф Рашидович завоевал большое уважение и авторитет не только в Узбекистане, бывшем Союзе, но и за их пределами. Несмотря на жесткие условия тоталитарного строя, он всегда преданно и честно служил родному Узбекистану. Его великие заслуги навечно останутся в памяти нашего благодарного многонационального народа. Особую торжественность сегодняшней церемонии придает участие представителей всех регионов нашей страны, долгие годы работавших вместе с Шараф Рашидовым. Это видные государственные и общественные деятели, ученые, представители культуры и искусства Узбекистана. Мы также искренне рады приветствовать наших дорогих гостей, хорошо знавших Шараф Рашидова. Это летчик-космонавт, наш соотечественник Владимир Джанибеков и Салижан Шарипов, известный ученый-селекционер Иван Кузьмин, автор ряда книг о Шарафе Рашидове, писатель Федор Розаков и многие дорогие гости. Ваше уважение и почтение к памяти Шарафа Рашидова мы воспринимаем прежде всего как знак искреннего уважения и почтения ко всему народу Узбекистана. Выражаю вам самую искреннюю благодарность от всего сердца. Желаю вам крепкого здоровья и благополучия. В
Muhtaram yurtdoshlar. Bundan bir yil muqaddam xalqimizning xohish istaklarini inobatga olib, Sharof Rashidovning 100 yillik tavallud to'yini butun mamlakatimiz miqyosida keng nishonlash, u kishi tug'ilib kamolga yetgan mana shu zaminda muhtasham yodgorlik majmuasini barpo etishga qaror qilgan edik. Shu asosda Jizzax tumaniga Sharof Rashidovning muborak nomi berilganini xalqimiz tomonidan katta xursandchilik bilan kutib olindi. O'tgan qisqa vaqt davomida bu majmuada Jizzax ahli, butun respublikamizdan kelgan qo'li gul ustalar, quruvchi va me'morlar, mutasaddi xodimlar sidqi dildan mehnat qildilar. Natijada bu yodgorlik majmuasi tabarruk ziyoratgohga aylanganiga bugun barchamiz guvoh bo'lib turibmiz. Fursatdan foydalanib bu ezgu ishga munosib hissa qo'shgan barcha yurtdoshlarimizga samimiy minnatdorchilik bildiraman. Shular qatorida Sharof Rashidovning xotirasini abadiylashtirish, bu ulug' inson haqidagi tarixiy adolatni tiklash maqsadida yangi ilmiy va badiiy asarlar, maqola va xotiralar yozgan spektakl va filmlar, haykallar yaratgan ijodkor ziyollarimizga ham chin qalbimdan tashakkur izhor etaman. Ishonchim komil, bu go'zal maskanga qadam qo'ygan har bir odam, avvalambor yoshlarimiz Sharof Rashidovning nurli simosida mard va matonatli xalqimizga xos olijanob fazilatlarini ko'rgandek bo'ladi. Bu ulug' insonning betakror timsoli barchamizning vatanning haqiqiy farzandlik mehri bilan sevishga, unga va o'zbek xalqiga sadoqat bilan xizmat qilishga da'vat etib turadi. Aziz do'stlar, hammangiz yaxshi xabardorsiz. Keyingi bir yil davomida yurtimizning turli hududlarida Ibrat Domla, Ibrohim Yusupov, Erkin Vohidov, Abdulla Aripov, Muhammad Yusuf singari ulug' adiblarimiz xotirasiga bag'ishlab yodgorlik majmualari, ularning nomidagi ijod maktablari barpo etildi. Ana shunday ezgu ishlarimizning davomi sifatida kuni kecha Jizzax shahrida milliy adabiyotimizning o'lkan namoyandalari Hamid Olimjon va Zulfiya xotirasiga qo'yilgan muazzam haykal ochildi. Ularning nomi bilan atalgan xiyobon, ijod maktabi va muzey o'z ishini boshladi. Bor yo'g'i 35 yil yashab, adabiyotimiz osmonida chaqmoqdek chaqnagan nodir iste'dod sohibi Hamid Olimjon va atoqli shoira Zulfiya xonimning hayot va ijod yo'li yosh avlodimiz uchun har jihatdan ibrat namunasidir. Ana shu ijod maskanini yoshlarimiz eng avvalo Munis va Lobar qizlarimizning iste'dod va qobiliyatlarini ro'yobga chiqarish, ularning Zulfiya xonim kabi vafador, dono va oqila, o'z yurtiga sadoqatli insonlar etib tarbiyalashga mustahkam zamin bo'ladi. Bu ma'naviyat koshonasining eshiklari nafaqat Jizzax viloyati, balki butun mamlakatimiz yoshlari uchun ochiqdir. Bugungi marosimda ishtirok etayotgan siz azizlardan bitta iltimosim bor. Farzandlarimizni, ayniqsa qizlarimizning mana shunday go'zal maskanlarga ko'proq olib kelsak, ularning adabiyot va san'atning sirli dunyosiga oshno etsak, o'ylaymanki, bu ishlarimiz nur ustiga nur bo'lar edi. Men ishonaman, ushbu taklifni Jizzax ahli va butun xalqimiz albatta qo'llab-quvvatlaydi. Aziz vatandoshlar, muqaddas kitoblarimizda yaxshilikning mukofoti faqat yaxshilik ekaniga alohida urg'u beriladi. Sharof Rashidov umri bo'yi o'z xalqiga, barcha sof niyatli insonlarga yaxshilik qilib, ularni ulug' maqsadlar yo'lida birlashtirib,
ezgu ishlarga safarbar etib yashadi. Bu olijanob donishvand va bag'ri keng inson qanday suronli sinovlarga duch kelgan bo'lmasin, yuksak gumanistik g'oyalarga doimo sodiq bo'lib, xalqimiz qalbida yaxshi nom, so'nmas xotira qoldirdi. Bugun Sharof Rashidovning yorqin xotirasiga ko'rsatilayotgan cheksiz ehtirom, hurmat va izzat bu fikrni yana bir bor yaqqol tasdiqlab turibdi. Aziz do'stlar, qadrdonlar, buyuk arbob, ulug' inson, o'zbek xalqining atoqli farzandi Sharof Rashidovning oxiratlari obod bo'lsin. Aziz farzandlarining xotirasini ardoqlab, ruhlarini shod etib yashayotgan xalqimiz doimo omon bo'lsin. Yurtimiz hamisha tinch, osmonimiz musaffo, el yurtimiz farovon bo'lsin. So'z O'zbekiston Fanlar Akademiyasi akademigi Aqil Salimovga. Hozir men hamma xursand bo'ladigan gaplarni eshitdim. Sharof akamdan ancha yil ishlaganimda ko'p o'xshi gaplar edi. Vaqtlar keladi, shunaqa ishlar bo'ladi. Mana hozir bugun hammasi shu o'xshi aytgan gaplari mana amalga oshyapti. Mana endi ming marta Xudoga rahmat, shu mashu kunlar O'zbekistonga keldi. Xalq boshqacha yashayapti. Mana qarang endi, 10 oy ichida O'zbekiston shunaqa bo'ldiki, boshqa davlatlar ham hozir O'zbekistonni hamma tomonini o'rganib gapiryapti. Butun dunyoda O'zbekistonni gapirishyapti. Hamma hozir xursand bo'lib, baxtli bo'lib, uyda, ishida rahmat deb ta'zim qilib yuribdi. Shuning uchun katta rahmat Shavkat Miromonovichga. Rahmat. So'z mehnat faxriysi Ismoil Jo'rabekovga. Assalomu alaykum, muhtaram Shavkat Miromonovich. Hurmatli yig'ilish qatnashchilari. Men Sharof Rashidov bilan 14 yil birga ishlaganman. Qo'l ostida ishlaganman. Sharof Rashidov chehrasi nurli, istarasi issiq inson edi. Kamtarin, oddiy suhbatdoshiga samimiy e'tibor ko'rsatardi. Odamlarni dardu tashvishini, qanday yashayotganini bilan qiziqardi. U har bir viloyatga tinimsiz borib turardi. Bironta viloyat tuman qolgani yo'q. Hamma tumanlarda bir yilda ikki marta bo'lardi. O'shada aholi bilan muloqotda bo'lib, ularni dardlarini eshitardi. Mana shunaqa odamlar Sharof Rashidovich. Mana Mirza cho'l bormi? Qarshi cho'li bormi? Qoraqalpoq bormi? Boshqa yerlar, mana Jizzax, Sirdaryo, hammasini yerlarini o'zlashtirish shaxsan Sharof Rashidovich rahbarligida bo'ldi. Hurmatli Shavkat Miromonovich, O'zbekiston yur yuzida inson qadri ulug', aholisini farovon jamiyat va yuksak taraqqiyotida erishgan buyuk davlat sifatida shohrat qozonmoqda. Bu ishlarda siz bizga haqiqiy yo'lboshchi bo'lib kelyapsiz. Shu yo'lda sizga kuch, g'ayrat va salomatlik tilayman. Slovo predoставляется нашему земляку, летчику-космонавту Владимиру Александровичу Джанибекову. Дорогие друзья, земляки, салам алейкум. Мне очень радостно быть на сегодняшнем собрании. Я вспоминаю встречи с Шарафом Рашидовичем. У нас большая разница в возрасте. Он мне как отец, я ему как сын. Разница в образовании, в житейском опыте. Но меня всегда поражало его умение быстро погружаться в тему, которая, казалось бы, не связана с его государственными большими проблемами. Я имею в виду космическую тематику. Он очень живо интересовался, что такое космический полет и что такое человек в космическом пространстве. И здесь я думаю, что интерес
шел уже от совершенно другой черты его характера и житейского опыта. Это был вопрос, живой вопрос писателя, поэта, которому интересно, как человек вообще выходит за пределы привычного, как он себя там чувствует, какие мысли, какая философия. Шараф Акер рассказывал с гордостью о том, какие достижения были в Академии наук Узбекистана, особенно в ядерных исследованиях. И Узбекистан занимал длительное время ведущие позиции в области атомной энергетики. Он подчеркивал значимость Узбекистана в космических исследованиях, связанные с межпланетными полетами. И хотел бы напомнить, что в Ташкентском конструкторском бюро были изготовлены те грунтозаборные устройства, которые работали на Луне, на Венере, копали грунт, на Марсе. Это все было сделано в Ташкенте, испытано в Паркенте на особом полигоне. Им очень хотелось, чтобы в космосе к тем космонавтам, которые имели разное происхождение, там и украинцы летали, и русские, и чуваш был, Андриан Николаев спрашивает, почему бы нам еще и узбека там не иметь. Я не мог понять, как у одного человека в голове может удержаться такое количество имен, бригадиров, председателей колхозов, директоров совхозов. Я не говорю о руководстве более высокого уровня. Я начинаю понимать, почему он пользовался таким колоссальным авторитетом и любовью в народе. Великое всегда видится с большого расстояния, и время нам начинает показывать, какое значение для Узбекистана, для узбекского народа, для истории, для будущего было заложено в годы правления Шараф Акэ. Я верю в то, что продолжается в развитии у Узбекистана большое будущее. Главное, чтобы был мир, было спокойствие, а все остальное будет. Я благодарю вас за внимание. Всем вам большой энергии, заряда сил на многие годы активной, плодотворной жизни, и чтобы ваши дети вас радовали. Счастья, мира, благополучия. Спасибо. Сөз Қарақалпақстан Республикасыдан мехнат фахрисы Қалыбек Камаловке. Құрметлі халық сүйген президентіміз Шавкат Мирзиёевич, әзіз достар, өтмішін сыйлаған, өтмішін қадірлеген, өтмішін қастерлеген ел әлбетте ұлы елдердің қатарынан орын алады. Шараф Рашидовичтің 100 жылға толған күнін белгілеу хақында біздің құрметті президентіміз қарар қабылдады. Бұл қарарды бүкіл республика халқы жанымен қабыл қылды. Соның үшін біз президентімізге 1000 мәртебе рахмет айтамыз. Қадірлі достар, Қарақалпақстан Республикасы 50-ші жылларда әмі облыстардан қалақ еді. Шараф Рашидовичтің аталық ғамқорлысының нәтижесінде 70-ші жылларға келіп, Қарақалпақстан басқа облыстардың дәрежесіне жетті. Шараф Рашидович республикада 25 жыл басшы болып, Өзбекстанда таң қаларлық дәрежеде
yukarıga köterdi. Aziz dostlar, hürmetli Şavkat Miromonoviç sonday planlar düzdü. Dünya tan aldı. Şavkat Miromonoviç'in iskerliğin, onun oy fikrin, onun reformaların, onun filosofiyalık müşleniyesinin hemesini dünya tan aldı. Bu hemimiz için bakıt. Onun için Şavkat Miromonoviç'e yüzyaslıymen, din sağlığı bekken boğay, bala şakalar aman boğay. Men bugün sözümün ahırında Şaraf Raşit'in jatkan yeri jaktı olsun, janı jennette olsun, toprağı torak olsun, imanı hamra olsun, ruhları şad olsun, mangı uykuları tınış olsun, Allah imanı vergen de tilekleymen. Söz O'zbekiston Fanlar Akademiyasi akademigi Tursunboy Rashidovga. Ulug' ustozimiz Sharof aka Rashidov o'z yurtini, jumladan poytaxtimiz Toshkent shahrini butun joni dili bilan sevar, uning ravnaqi uchun xizmat qilish u kishining hayot mazmuniga aylanib ketgan edi. 1966 yil aprel Toshkent shahrida dahshatli zilzila bo'ldi. Tabiiy ofat tufayli minglab odamlar boshpanasiz qolib, vaqtincha chodirlarda, yotoqxonalarda, qarindosh-urug'larining uylarida yashab turar edilar. Sovuq tushunga qadar ular yangi uylarga ko'chishlari kerak edi. Ana shunda Sharof Rashidovning ulug' rahnamoligi, ishchanligi, uzoqini ko'ra bilishi O'zbekiston poytaxtini avvalgidan ham go'zal qilib qayta qurishdagi jonbozlik barchaga namuna bo'ldi. Sharof Rashidovich Toshkent shahrida metropoliten qurish masalasi bo'yicha Moskvaga 16 marta borganlarini yaxshi eslayman. Har borganlarida qanchadan qancha amaldorlarning oldiga kirib ularni shunday loyiha albatta zarurligini ishontirish bu oson ish emas edi. Lekin Sharof aka xalqimizning og'irini yengillashtirish va kelajak avlodlar haqida o'ylab shu muhim ishni oxiriga yetkazdilar. Men Sharof Rashidovich bilan ilk bor u kishining ish joyida uchrashganman. Respublika rahbarlarining alohida vaqt ajratib men kabi yosh mutaxassis bilan gaplashgani to'g'risini aytsam men uchun hech kutilmagan baxt edi. U kishi otalarcha nasihat qilib Tursunboy, siz yaqin kunlarda mexanika va inshootlar seysmik mustahkamligi institutiga Fanlar akademiyasini rahbar etib tayinlanasiz. Endi vazifa shundan iboratki, o'zingizni ayamasdan ishlashingiz lozim deb aytgan so'zlari hali ham quloqim ostida jaranglab turibdi. Hayotimni mazmuniga aylangan. Bu o'sha davrda yurtimizda yoshlarga berilgan ulkan e'tibordan dalolatdir. Aziz yurtdoshlarim, insonning shaxs sifatida shakllanishida o'z sohasi bo'yicha amaliy qolaversa, olam shumul natijalarga erishishida uning o'z iste'dodi, mehnati bilan bilimi va tajribasi bilan birga ustozlar, yurt rahbarlarining vaqtida ko'rsatgan e'tibori, ma'naviy madadi muhim rol o'ynar ekan. Sharof Rashidov mening hayotimda ilmda to'g'ri yo'lni tanlashimda hal qiluvchi o'rin tutgan, mehnatim va iste'dodimni haqiqiy baholagan insondir. Men Allohdan tilar edim, u kishini rahmatiga olgan bo'lsin. So'z Jizzax ovozi gazetasi bosh muharriri Akram Inomovga. Assalomu alaykum. Shavkat Miromonoviç, aziz yurtdoshlar. Hozirgina biz davlatimiz rahbarini yuragidan, qalbidan otilib chiqqan so'zlarni tingladik. Qalbimiz g'urur va iftixorga to'ldi. Bugungi anjuman qadriyat bayrami, adolat bayrami, sadoqat bayrami, adabiyot bayrami desam
aynı hakikatini aytgan bo'lardim. Bugün mana şu muazzam ne ulug' odamlarni voyaga yetkizgan Jizzax muzofati bayram katta tantanalar og'ushida o'tganlarning xotirasini yod olish, ularni e'zozlash xalqimizning azaliy odati. Shavkat Miromonovich, bugun siz ana shu odatlarni ro'yobga chiqardingiz. Mana bugun Jizzaxda juda katta ishlar amalga oshirildi. Sharof Rashidovning 100 yilligini nishonlash maqsadida biz jizzaxliklarga mana shunday bir muhtasham bog'ni siz sovg'a qildingiz va o'nlab yangi binolar qad rostladi. Ko'chalarimiz o'zgarib ketdi. Umuman Jizzaxni jamoli, qiyofasi o'zgardi. Ana shu g'amxo'rligingiz, e'tiboringiz uchun men butun jizzaxliklar nomidan sizga qalb tashakkurini izhor etishga ruxsat bergaysiz. So'z Sharof Rashidovning farzandi akademik Sayyora Rashidovaga. Muhtaram Shavkat Miromonovich, hurmatli olis va yaqindan kelgan aziz mehmonlar, qadrli do'stlar, xonimlar va janoblar. Nazarimda bugun hurmatli otamiz Sharof Rashidovich biz bilan birga yurgandek, quvonchga to'lgandek tuyulmoqda. U kishi 17 yoshidan to umrini oxirgacha o'z xalqiga, vataniga sidqidildan xizmat qildilar. Otamiz o'z asarlarida insoniy go'zallik va ezgulikni ulug'ladilar va so'nggi nafasigacha buyuk insonparvar, gumanist bo'lib qoldilar. Sharof Rashidov O'zbekistonning porloq kelajagi va istiqboliga umid va ishonch bilan qarar edilar. Otamiz shunday xalqning farzandi bo'lganidan faxrlanar edilar. Xalqimiz ham o'zining sadoqatli farzandini, uning ruhini, xotirasini ardoqlab kelmoqda. Biz uchun o'ta qiyin va og'ir bo'lgan 1984 yillarda barchamiz xalqimizning oddiy insonlarning samimiy mehri va qo'llab-quvvatlashini har daqiqada sezib turdik va bu bizga madad bo'ldi. Muhtaram Shavkat Miromonovich, siz o'z nutqingizda aziz otajonimiz bilan birga bizni mehribon onamiz Xursand G'afurovnaning o'zbek ayollariga xos bukilmas irodasi, o'z umr yo'ldoshiga bo'lgan mehri va sadoqati haqida fikrlaringiz bilan nihoyatda to'lqinlab ketdik. Biz adolat qaror topishiga ishonar edik. Adolat qaror topdi. Mard va olijanob inson O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Karimov Sharof Rashidovni respublikamiz ijtimoiy-iqtisodiy va ma'naviy taraqqiyotida qo'shgan ilkan hissasiga yuksak baho berdi. Oradan ko'p yillar o'tdi. Bugun mana muhtaram Shavkat Miromonovich rahbarligida mamlakatimiz o'z mustaqil rivojlanish yo'lidan yanada dadil ilgarilab bormoqda. Shavkat Miromonovichni otamizni 40 yillik faoliyatini o'zbek xalqi tarixidan o'chirib tashlash aslo mumkin emasligini barallar aytdilar. U kishining xotirasini abadiylashtirish uchun kim ko'lamli chora-tadbirlar amalga oshirishga o'zlari boshchilik qilmoqdalar. Biz bu olijanob ishlarini nihoyatda yuksak baholaymiz, qadrlaymiz va hamisha yodda tutamiz. Hurmatli Shavkat Miromonovich, muhtaram do'stlar,
yurtimizda o'tayotgan xotira tadbirlari bizning otamiz, onamiz, oilamiz haqida bugun bu yerda aytilgan yaxshi gaplar ezgu tilaklar uchun barchangizga yana bir bor rahmat aytib ta'zim qilamiz. Hurmatli bugungi tantanamiz qatnashchilari. Avvalambor hamma so'zga chiqqan ustozlarimiz Sharof Rashidovich bilan birga mana shunday og'ir paytida, mustabid zamonda birga ishlashganlar, hammalari chiqib yuraklaridan aytgan gaplar albatta hammamizga bu juda katta o'rnak. Albatta hammamizga mana shu adolatning tiklash nuqtai nazarida qanday mehnat qilish, adolatni tiklash nuqtai nazarida qanday safarbarlik qilish, xalqimizning manfaati nuqtai nazaridan ishlashda Sharof Rashidovichning hayoti hammamizga o'rnak. Bugun albatta jonajon vatanimizda har bir jafqasda uzoq-uzoq joylarda ham xalqimizning xohish irodasi bilan qabul qilingan mana shunday qaror albatta bu xalqimizning niyati, xalqimizning istagi. Lekin bitta narsani bilaylik, biz hozir endi birinchi qadamlar qo'yapmiz. Oldimizda juda katta murakkab kurashlar turibdi. Mana shu Sharof Rashidovichning hayoti hammamizga o'rnak bo'lish kerak. Qanday mustabid zamonda mana shunday ishlar amalga oshirilgandi. Albatta biz tarixni tiklaganda o'sha paytida shunday zulm turganda muhtaram Islom Abdug'aniyevich Sharof Rashidovichning 75 yillarini keng nishonlash maqsadida qaror qilib butun elimizga Sharof Rashidovichning nomini oqlaganlari bu ham bizni tariximiz. Bu hamma narsa o'zidan o'zi bo'layotgan narsalar emas. Bugun albatta dunyo shiddat bilan o'zgaryapti. Butun dunyo o'zini xalqi uchun, rahbarlari o'zini vatani uchun kurashda. Dunyo hamjamiyatida mana shunday raqobat har soat, har daqiqa, har kun raqobat kuchayib boryapti. Bizning oldimizda nima turibdi? Safarbarlik, sabr toqat, birdamlik. Bu tarixni tiklaganimiz albatta Sharof Rashidovichning pok nomini tiklayapmiz. Lekin millatimiz tarixni tiklayapti. Ertaga bolalarimizni oldida, nevaralarimizni oldida Sharof Rashidovich paytidagi 25 yil vaqt qanday o'tgan, O'zbekiston nimalarga erishgan degan savolga bugun adolatli javob topayapmiz. Hammamiz bu kunlarga munosib bo'lishimiz kerak. Hozir bu yerga agar so'z bersangiz, juda ko'p odamlar so'zga chiqadi. Men bilaman, bu yerda turganlar mana viloyatlarimizdan kelgan Sharof Rashidovich bilan birga ishlaganlar, Sharof Rashidovichni qadrlaganlar, Sharof Rashidovichning oddiyligi, samimiyatlari, kamtarliklari, yuraklaridan xizmat qilganlarni millatimizni ertangi kuniga befarq bo'lmagan odam albatta uni o'qiydi, albatta uni sezadi, albatta uni yuragidan o'tkazadi. Ana shunda muhtaram Islom Abdug'aniyevich aytganlaridek, O'zbekiston kelajagi buyuk davlat degani albatta bu haqiqat. Lekin bu haqiqatga erishish uchun hammamiz birlashib ertangi kunga befarq bo'lmasdan dunyo raqobatida teng bo'lishimiz uchun ilm bilan, mehnatimiz bilan ginalarni unutib ertangi kunga o'zimizni safarbar qilishimiz kerak. Mehnat, yana bir marta mehnat bizni ertangi kunga farovonlikka va mana shunday g'alabalarga olib keladi. Mana shu Sharof Rashidovich niyat qilgan, Islom Abdug'aniyevich niyat qilgan hamma kunlarni biz mehnatimiz bilan ro'yobga chiqarishimiz kerak. Qanday qilib? Faqat har kuni yurtimizni obod qilish bilan har bir inson kim bo'lishdan qat'i nazar vatanimni, xalqimni, o'zimni sevaman desa faqat birlashishimiz kerak. Albatta bu kunlarga kelish, o'z vatanini sevish, ertangi kunni e'zozlash mana shu tariximizni joyiga qo'yish uchun juda katta shijoat, matonat, sabr toqat albatta bo'lish kerak. Shu sabr toqat, matonatda biz birlashishimiz kerak. Biz ulug' elmiz. Bizning tariximiz, ajdodlarimiz, ota-bobolarimiz havas qilsa arzugulik. Mana Birlashgan Millatlar Tashkilotida Imom Ali Buxoriy bobomizni aytdik. Qaysi yilda bunday atoqli ajdodlar bor? Biz hech qachon qo'rqmasdan faqat ertangi kunimizga ishonib, inonib yashasak, natijalar bundan ham buyuk bo'ladi. Men bilaman, bugun bu yerda kelgan hammamiz niyatlar bilan kelganmiz, orzular bilan kelganmiz, istaklar bilan kelganmiz. Hamma niyatlar qachon amalga oshadi? Marrani baland olib yashasak, natijaga erishamiz. Ana shu marramiz baland, kayfiyatimiz yuqori. Ana shunda Xudo taolo bizni buyuk xalqimizni qo'llab-quvvatlaydi. Ana shu qo'llab-quvvatlagani rost bo'lsin.
osmonimiz musaffo bo'lsin, yurtimizdan balo qazolar ilohim yuroqda bo'lsin. İlahim hammamızga vatanımızda, farzandlarımızda kemalini koruş nasip kısın. Sağ bolinglar, katta rahmatlar. Va nihoyat biz kutgan fursat, muhtasham haykal ochilishi. Bu chindan ham butun millat faxri va tarixga tatigulik lahzalar. Shundan so'ng tantanali marosimga taklif etilgan mehmonlar majmua hududidagi bunyodkorlik va obodonlashtirish ishlari bilan tanishdilar. Ma'lumki, mazkur majmuaga tutash hududdagi tarixiy obida Xo'ja Nuriddin madrasasida qurilish ta'mirlash ishlari olib borilib, adabiyotimizning ulkan namoyandalari Hamid Olimjon va Zulfiyaning adabiy merosini keng targ'ib qilish, she'rlariga jo bo'lgan ezgu tushunchalar mohiyatini yosh avlodga yetkazish maqsadida muzey tashkil etildi. Muzey oldida sevgi, vafo va sadoqat timsollari, Hamid Olimjon va Zulfiyaning haykallari ham qad rostlagan. Muzeydan shoir va shoiraning hayoti va ijodiy faoliyatiga taalluqli eksponatlar, kitoblar o'rin olgan. Davlatimiz rahbari va mehmonlar mazkur muzeyda bo'lib, atoqli namoyandalarimizning bosib o'tgan yo'llari hayotni sevgan insonlar, adabiyot ixlosmandlari uchun ilhom manbai bo'lishi, yoshlarimizga tarbiya maktabi ekanligini alohida qayd etdilar. Shuningdek, majmua tarkibida Sharof Rashidov muzeyi ham to'la ta'mirlandi. Eni 15, bo'yi 8 metrlik qo'shimcha inshootni qurish hisobiga muzeyi kengaytirildi. Binoning ichki va tashqi qismi milliy me'morchiligimiz san'analari asosida rekonstruksiya qilinib, tashrif buyuruvchilar uchun barcha sharoitlar yaratildi. Jizzax viloyat musiqali drama teatrida san'at ustalari va yosh ijrochilar ishtirokida konsert dasturi namoyish etildi. Unda milliy musiqa san'atimiz barobarida Sharof Rashidov, Hamid Olimjon, Zulfiya kabi iste'dodli adiblarimizning qalamiga mansub asarlarning ma'naviy qadr-qimmati e'tirof etilib, xalqchil qarashlarni ifoda etgan she'rlarga bastalangan kuy qo'shiqlar yuksak pardalarda tarannum etildi.